2024 yılının 7 yanvarından başlayıp Rusya'da patent olgan mehnat muhacirleri İçki İşler Vazirliği, yani MVD bölümüge iş joyları haqida bildirgi, yani uvedomleniye topşirishlari şart. Ushbu video qo'llanmada Rossiyadagi mehnat muhojirlariga tushunarli bo'lishi uchun uvedomleniya, patent, registratsiya, MVD kabi iboralarni rus tilida qo'llaganimiz uchun uzr so'raymiz. Uvedomleniya o'zi nima? Uvedomleniya ruschadan o'zbekchaga bildirgi deb tarjima qilinadi. Ichki ishlar vazirligi, ya'ni MVD bo'limiga qayerda ishlayotganligingizni bildirib qo'yish tartibi. Joriy yilning 7-yanvaridan keyin patent olgan barcha migrantlar qaysi shaharda patent olganligidan qat'iy nazar patent chiqqan kundan boshlab 60 kun, ya'ni 2 oy ichida shu bildirgini topshirishlari shart. Avval Rossiyada xorijiy fuqarolarning huquqiy holati to'g'risidagi qonunga ko'ra chet el fuqarolari yuridik shaxslarga ishlasa, patent olganidan keyin 2 oy ichida mehnat shartnomasining nusxasini MVD'ga yetkazishi kerak edi. Xususiy ish qiladiganlarga esa mehnat shartnomasini nusxasini berish shart emasdi. Bu tartib o'zgardi. Endi mehnat shartnomasi bilan ishlaganlar ham, shartnomasiz xususiy ishda ishlab yurganlar ham uvedomleniya topshirishi kerak. Ya'ni avvalgi faqat yuridik shaxslarda ishlaydiganlar mehnat shartnomasini topshirsin degan talab hamma uvedomleniya topshirsin degan talab bilan to'ldirilgan. Avval ham, hozir ham mehnat shartnomasi borlar shartnoma nusxasini MVD'ga uvedomleniya bilan birga yuboradi. Mehnat shartnomasi yo'qlar esa uvedomleniyaning o'zini to'ldirib MVD'ga topshiradi. Uvedomleniyaning o'z varaqasi bor. U mana bunday ko'rinishda. Yettinchi yanvardan keyin patent olgan barcha migrantlar qaysi shaharda patent olganidan qat'iy nazar patent chiqqan kundan boshlab 60 kun, ya'ni 2 oy ichida shu bildirgini topshirishlari kerak. Patentning chiqqan kuni patent orqasida berilgan sanasi data vidichi degan joyda yozilgan bo'ladi. Aks holda patent kuyadi. Demak, patent kuymasligi uchun 2 oy ichida uvedomleniya topshirish shart. Masalan, patent 15 martda chiqqan bo'lsa, bildirgini 15 maygacha topshirishingiz kerak. Patentni 11 martda olgan bo'lsangiz, bildirgini 10 maygacha topshirasiz. Xo'sh, uvedomleniya qayerga topshiriladi? Eslab qoling, bildirgi patent bergan MVD bo'limiga topshiriladi. Registratsiyangiz qayerda ekani ahamiyatga ega emas. Masalan, registratsiyangiz Moskva oblastida, patentingiz esa Moskva shahrida olingan. Demak, uvedomleniyani Moskva shahrining migratsiya bo'limiga topshirasiz. Yoki yana bir misol, deylik, Leningradskaya oblastida ishlash uchun patent olgansiz, lekin registratsiyangiz Sankt-Peterburg shahrida. Bu holatda uvedomleniyani Leningradskaya oblast bo'yicha MVD'ning migratsiya boshqarmasiga topshirasiz. Uvedomleniyani 3 xil yo'l bilan topshirish mumkin. Birinchisi MVD'ga shaxsan olib borib topshirish, ikkinchisi pochta Rossiya orqali yuborish, uchinchisi Gosuslugi orqali. Ushbu videoda bildirgini eng oson yo'li Gosuslugi orqali topshirishni ko'rsatamiz. Gosuslugida akkaunt ochish ham, uydan chiqmagan holda topshirish ham juda qulay. Gosuslugi orqali bildirgi topshirganingizda sizga elektron tarzda qabul qilingani haqidagi xabar 1-2 kun ichida keladi. Biz ushbu video qo'llanmada xizmat shartnomasini, ya'ni chastni ish uchun tuzilgan shartnoma bilan qanday uvedomleniya topshirishni ko'rsatamiz. Siz shu videoda ko'rsatilganidek qilib, trudovoy dogovor bilan ham to'ldirib topshirishingiz mumkin yoki umuman shartnoma yo'q bo'lsa, og'zaki dogovor bilan ham ish beruvchining ma'lumotlarini xuddi shu videodagidek kiritib to'ldirishingiz mumkin bo'ladi. Gosuslugidagi akkauntimizga kiramiz. Agar akkauntingiz bo'lmasa, uni ochish qiyin emas. Unga SNILsingiz kerak bo'ladi. Sberbank onlayn orqali akkauntingizni tasdiqlaysiz. Popularniy uslugi degan joydan yoki Poisk Max'dan uvedomleniya o trudovoy deyitelnosti migrantov degan mana bu xizmatni tanlaymiz. Xizmatga bossak mana bunday qisqa ma'lumot chiqadi. Bu yerda 2 oyda uvedomleniya topshirilmasa patentning kuyishi haqida ma'lumot yozilgan va kichik bir so'rovnomadan o'tish kerakligi aytilgan.
Bu yerda nachat degan tugmani bosamiz. Bossak ish beruvchingiz kim degan savol chiqib kelyapti. Bu yerda agar mehnat shartnomasi asosida tashkilotga ishlayotgan bo'lsangiz, mehnat shartnomangizda ish beruvchi OOO deb ko'rsatilgan bo'lsa, organizatsiyani tanlaysiz. Agar ish beruvchingiz shartnomada IP deyilgan bo'lsa, individualni predpринимательni belgilaysiz. Agar shartnomangiz yo'q bo'lsa yoki xususiy ishda bir martalik xizmat shartnomasi bilan har xil buyurtmachilar bilan ishlasangiz, unda grajdaninni tanlaysiz. Biz xususiy, ya'ni chastniy ishlaydiganlar ko'pligi yoki umuman shartnomasiz ishlaydiganlar ko'pligi uchun videoda 3-chi variantni tanlab ko'rsatamiz. Ya'ni bir martalik xizmat shartnomasi borlar qanday to'ldirib topshirishlarini tushunishlari uchun. Lekin shartnomasiz ishlaydiganlar ham, bevosita trudovoy dogovor bilan ishlaydiganlar ham videodagidek to'ldiradi. Demak, grajdaninni bossak qanday sug'urtangiz borligi so'raladi. Patenti borlarda DMS bor. Shuning uchun o'rtadagi dobrovolniy meditsinskiy strakhovaniyani tanlaymiz. Shu bilan so'rovnomadan o'tdik. Endi uvidamleniyani o'zini to'ldirishni boshlaymiz. Ochilgan sahifada uvidamleniyani to'ldirish uchun qanday ma'lumotlar kerakligi yozilgan. Pasport, patent, ish beruvchining ma'lumotlari, shartnoma ma'lumotlari, ish manzili, DMS ma'lumotlari, shartnomaning skaner qilingan yoki rasmga olingan nusxasi. Pastda yuboradigan uvidamleniyamiz bir kunda ko'rib chiqilib, keyin bizga elektron ko'rinishda javob kelishi yozilgan. Beretik uvidamleniyaga bosamiz. Yangi sahifada shaxsiy ma'lumotlarimiz chiqadi. Tekshirib, hammasi to'g'ri bo'lsa, vernani bosamiz. INNimizni so'rayapti. Ya'ni ishchining sizning INN raqamingiz yozilishi kerak. Tekshirib, hammasi to'g'ri bo'lsa, vernani bosamiz. Endi telefon raqamimiz to'g'riligini so'rayapti. Tekshirib, hammasi to'g'ri bo'lsa, vernani bosamiz. Elektron pochtamiz to'g'riligini so'rayapti. Uni ham tekshirib, hammasi to'g'ri bo'lsa, vernani bosamiz. Pasportimiz kim tomonidan berilgani so'rayapti. Pasport perevodingizni ochib, pasport kim tomonidan berilgani ruschada qanday yozilgan bo'lsa, shundayligicha yozish kerak. Bizning holatimizda MVD 3000 deb tarjima qilingan, shunday deb kiritamiz. Bu yerga qaysi davlat fuqarosi ekanligimiz yozilishi kerak. Bu yerdagi ro'yxatdan davlatimizni topamiz. Davlat nomini rus harflarida yozishni boshlasak, variantlar kelib chiqadi. Ular orasidan o'zimizning davlatimizni topib tanlaymiz. Endi ochilgan sahifada ish beruvchi ma'lumotlarini kiritishimizni so'rayapti. Ish beruvchining familiyasi, ismi sharifi, tug'ilgan sanasi, fuqaroligi, jinsi so'ralgan. Ushbu ma'lumotlarni kiritamiz. Rus harflari bilan yozish kerak. Bizning holatimizda misol keltirayotganimiz uchun namuna tariqasida Ivanov Ivan Ivanovich deb kiritamiz. Siz o'zingizni, ish beruvchingizni yoki buyurtmachingizning familiya, ismi, ochistvasini kiritasiz. Ish beruvchining tug'ilgan sanasini yozamiz. Fuqaroligini Rossiya deb belgilash muammo. Tizimdagi xatolik tufayli Rossiya chiqmaydi. Shuning uchun Belarus deb belgilab olsa ham bo'ladi. Ish beruvchingiz Rossiya fuqarosi bo'lsa, Belarusni tanlayvering, chunki keyingi sahifada baribir Rossiya pasporti so'raladi. Keyingi sahifaga o'tdik. Ko'rib turganingizdek, ish beruvchining pasporti so'ralyapti. Pasportning seriyasi, raqami, berilgan sanasi, kim tomonidan berilganini yozamiz. Barcha ma'lumotlar xuddi pasportdagidek yoziladi. Yozib bo'lib, продолжить'ni bosamiz. Endi ish beruvchining telefoni so'ralyapti. Telefon raqamini kiritib, продолжить'ni bosamiz. Bu sahifada migrantning patent ma'lumotlari so'ralgan. Patent ma'lumotlarini kiritishimiz kerak. Patentning seriya degan joyiga rasmlik tarafdagi raqamlari yoziladi. Moskvada bu 77 raqami. Moskva oblastida esa 50 raqami. Hamma regionda har xil. Patent blankining seriya va raqami so'ralgan joyda patentning orqasidagi harf va raqamlar kiritiladi. Harflar bu seriya, raqam esa blank raqami. Agar patent blankining seriya va raqamini topishga qiynalsangiz, "Где посмотреть" degan yozuvni bosib tushuntirishlardan bilib olsangiz bo'ladi. Ma'lumotlarni kiritib bo'lib, продолжить'ni bosamiz. Endi shartnoma ma'lumotlarini kiritish kerak. Mana bu yerda shartnoma qanday tuzilgani so'ralgan. Mehnat shartnomasi yoki xizmat shartnomasi yoki og'zaki kelishuv. Biz avvalroq aytganimizdek, shartnomasi yo'qlarga namuna ko'rsatayapmiz. Shuning uchun shartnomangiz yo'q bo'lsa, usniyni tanlaysiz. Biz ham gражданское правовойni tanlaymiz.
Chunki video boshida aytganimizdek, bir martalik ish uchun dagovori bor chastni ishlaydigan bir odamning nomidan topshiryapmiz deb tasavvur qilib olganmiz. Professiya degan joyga patentda yozilgan kastingizni ko'rsatishimiz kerak. Agar patentga professiya yozilmagan bo'lsa, unda imkon qadar uy ishlariga aloqador kasblarni yozish kerak. Masalan, odelochnik, voditel, sadovnik, o'zingizni real hayotdagi ishingizga yaqin va umumiyroq kasbni yozing. Bir martalik buyurtma berishganida esa dogovorda yozilgan ish bo'yicha kasbni yozasiz. Masalan, santexnika ishlariga buyurtma olgan bo'lsangiz, santexnik deb, mashina tuzatishga buyurtma olgan bo'lsangiz, avtoslesar deb yozasiz. Biz sadovnik deb yozamiz. Endi ish shartnomasi qachon tuzilganini yozamiz. Agar shartnomangiz bo'lsa, shartnomadagi sanani yozamiz. Asosiysi, shartnoma sanasi patent chiqqanidan keyin bo'lish kerak. Agar shartnomangiz bo'lmasa va usni deb belgilasangiz, unda patent chiqqanidan keyingi biror sanani yozish kerak. Masalan, patentni 29-yanvarda olgan bo'lsangiz, shartnoma sanasini 1-fevral deyishingiz mumkin. Faktiki adres deb ishlash manzilingiz so'ralayapti. Registratsiyangizdagi manzil yoki ish beruvchining propiskasi emas. E'tiborli bo'ling. Manzil patent amal qiladigan shaharda bo'lishi kerak. Masalan, patentingiz Moskva shahriniki bo'lsa, registratsiyangiz oblastda bo'lsa, ish beruvchingiz esa umuman boshqa regionda ro'yxatdan o'tgan bo'lsa, siz ham patentingiz Moskvaniki bo'lgani uchun ish manzilini Moskva shahrida deb ko'rsatishingiz kerak. Biz Moskva shahridagi manzilni kiritamiz. Manzil kiritganda ko'cha yoki uy avtomatik ravishda chiqib kelmasa, unda ukazhite adres vruchnoyini bosasiz. Chiqqan formaga manzilni kiritasiz. Uy raqami bo'lmasa, net domani, kvartira yo'q bo'lsa, net kvartiraga belgi qo'yish kerak. Keyin prodoljitni bosamiz. Endi DMS ma'lumotlarini kiritish so'ralmoqda. DMS bu ixtiyoriy sug'urta. Patent olayotganda A4 qog'ozda beriladi. Shu DMSning seriyasi, raqami va qachon berilganini yozish kerak. Seriya va raqam strahovkada ajratilib qora harflar bilan yozilgan. DMS berilgan sana patentga topshirilgan sana bilan bir xil bo'ladi odatda. DMSning o'zida sanani asosan imzoingizning oldida ko'rib olishingiz mumkin. Ma'lumotlarni kiritib bo'lib, prodoljitni bosamiz. Yangi chiqqan sahifada mehnat shartnomasining skanerini yoki rasmini yuklash so'ralayapti. Aytganimizdek, biz bir martalik xizmat uchun chastni ishlaydiganlar nomidan uydamlenya topshiryapmiz. Agar siz oldinroq shartnoma yo'q usnini belgilagan bo'lsangiz, sizda bu sahifa chiqmaydi. Shartnomani yuklab bo'lib, prodoljitni bosamiz. Bu sahifada bizdan uydamlenya qaysi MVD bo'limiga yuborilishi so'ralmoqda. Tizimning o'zi ish joyi manzilini kiritganingizga qarab kerakli MVD bo'limini tanlaydi. Tekshirib ko'ring. Agar ish joyingiz bo'yicha MVD bo'limini to'g'ri ko'rsatayotgan bo'lsa, prodoljitni bosasiz. Agar noto'g'ri ko'rsatayotgan bo'lsa, izmenitni bosib, kerakli MVD bo'limini ro'yxatdan o'zingiz tanlaysiz. Tanlab bo'lgach, prodoljitni bosish kerak. Shu bilan uvidamleniya to'ldirib yuborildi. Ko'rib turganingizdek, uvidamleniya atpravlena deb uvidamleniyaning yuborilgani haqida xabar chiqib turibdi. Tagida uvidamleniya nomingizdan qaysi MVD bo'limiga yuborilgani yozilgan. Pastroqda uvidamleniya MVD xodimi tomonidan bir kunda ko'rib chiqilishi aytilgan va ko'rib chiqilgach, Gosuslugidagi lichniy kabinetingizga, ya'ni akkauntingizga uvidamleniya bo'yicha MVD javobi yuborilishi yozilgan. Hamma ma'lumotlarni to'g'ri kiritgan bo'lsangiz, uvidamleniya qabul qilingani haqida akkauntingizga xabar keladi va siz bemalol patent kuyishidan xavotir olmay ishlab yurishda davom etishingiz mumkin. Odatda, agar patent ma'lumotlarini xato kiritgan bo'lsangiz, o'sha zahotiyoq ошибка отправки deb chiqib turadi. Ochsangiz, ichida patentingizning topilmagani haqida xabar turadi. Bu degani, patent ma'lumotlarini qaytadan to'g'ri kiritib, yana yuborishingiz mumkin. Rad javobi: atkaz kelsa, bu uvidamleniyani boshqa topshirib bo'lmaydi degani emas. Shunchaki xatoni to'g'irlab, qaytadan uvidamleniya yuboring degani. Ish joylari haqida MVD bo'limiga bildirgi, ya'ni uvidamleniya topshirishni o'rganib oldingiz. Yana qaysi mavzularda video qo'llanmalar ko'rishni istardingiz? Fikr va savollaringizni izohlarda yozib qoldiring. Bizni Migrant.uz va Vatandosh TV ning ijtimoiy tarmoqlardagi kanallariga obuna bo'lish bilan kuzatib boring.